Bormadı kadrım, erişkenimiz azap çürmedi baktım. Sağ olsun vakalda geçti totum ornada kozem. Kim buldu biznes menü, kim buldu biz dini koydu oğlum ha. Lekin bilmadım hali gelik. Atrof soğuk kuz tuğulgen kün şamoli. 21'de karşı oldum lekin hali yam topor. Hali geçe rapperman, hali geçe disteyman. Her sefer okur gise boşka uzmayman deyman. Kim menge qaytaradı sarflagen şunca vaxtım. Eski uslubumda yana kotarıp kadım. Qarasanam siz deyman sözlerim özgergen. Betalan taqitige cevapımız moslangen. Oradan ötü kel yani rapte maruzam. Bir ömür yeterli şunca eli pauzam. Nasıl solup tiktileme avgus tarihini o'tmishinga moslamaysan lirikami harfini. Sanga avtoritet bizga chitog'ida. Satanistlar belgisiga qiziqishim bor edi. Javob tushunarli aytib turib qilaman. Mani qiziqtirmaydi fake yoki meloman. Qarayman studiya tilorang mikrofon. Qora kolonka o'rnida kecha edi maytofon. Qarab kun sanab kutib sog'oq bonga. Bugun boshqacha otadi 21 tonga. Eski stilim eski bu yo'nalish. 21 uchi shu bo'li burilish. Har doim aytaman kimdir tushunadi. So'nggi dushmanim bir kun yengiladi. Go'yoki biznes samarasi to'lmagan yoki sinfoniya garmoniyasi bo'lmagan aytishadi hamma minus to'lmagan san bilgan jon tem ustoz ko'rmagan qolmadi qolmadi dardim yetmadi yetmadi sabrim bormadi bormadi qadrim erishganimiz azob chekmadi baxtim qolmadi qolmadi dardim yetmadi yetmadi sabrim bormadi bormadi qadrim erishganimiz azob chekmadi baxtim. Ijodim safi lekin qo'rqitadi prison xafi qancha gaplarim bor religiya haqida ograniчение har bir harfida chetladim uzr mavzuga qaytaman lekin bir kuni barini aytaman millatchiman to'g'ri mensimayman qoralarni shunchaki yoqmaydi begona bo'rilar nonstop kelajakka gap yo'q armoning tomirini o'tmishingda ko'r kelajakka yo'q dema qora istoriya chizib bilaman ko'pchiligiga mana o'tmishim qiziq abstrakt qatoriga alishmayman nomamni radius bilan to'ldirgandim remontsiz xonamni qiziqtirmas piramida yokida masoniya undan ko'ra qiziqroq eski narmiya o'tmishni eslasam unga o'zgasi mos esimda undan keyin esimda beri toz yodimda devorga qarab o'tgan to'la to'rt dona rasm qurib ketgan gullar bugunchi boshqacha 21 tonga bugun svetnoy televizor rangi bugun solmaydi omonlar xafi bemani sevgisini tegmadi nafi bizga yutib qaramadi nobiz talant o'z repda hamma bir biridan baland avtor darajasi muzikant mangur million muhimmas talant bor shukur pul uchun mas edi shuncha mehnatim tekstga qiynalib qarab lug'atim badeshka rus tili bilganing yaxshi 21 tonga ijodim naqshi qolmadi qolmadi dardim yetmadi yetmadi sabrim bormadi bormadi qadrim erishganimiz azob chekmadi baxtim qolmadi qolmadi dardim yetmadi yetmadi sabrim bormadi bormadi qadrim erishganimiz azob chekmadi baxtim.